Assalomu alaykum hammaga, Feruz o'z kanali obunachilari. Limon axtarib yurgan obunachilarimizga limon topib qo'ydik. Cho'ntakbop limon nihollarimiz bor, do'stlar. Obunachilarimizga foydali video chiqaryapmiz, do'stlar. Foydali bo'lsa, bitta bitta layk bosib qo'yamiz. Mana taglari tuproqlari bilan turibdi. Mana shunday olib borib ekaverasizlar. 200 dona bor menimcha, taxminan. Bir dehqon bir akamizni xonadonidan chiqaryapmiz videoni. Bugun 7 mart sanamiz. Mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Ulgurib qolinglar, sotilib ketishi ham mumkin. Mana bu tarafimizga ham bor. Bu tarafimizga ham bor. Mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Narxi 25 ming so'm. Ko'proq olaman degan obunachilarimizga kelishtirib yo'lida qilib beramiz. Hech kim norozi bo'lib ketmaydi, do'stlar. Mana tayyor tuproqlari bilan turibdi limon ko'chatlarimiz, do'stlar. Mana garantiyalari bilan, do'stlar. Limon axtarib yurgan, ko'chat axtarib yurgan do'stlarimizga jo'natib qo'yaveramiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta bitta layk bosib, do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz, do'stlar. Mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar.